Yaşash uchun tayyor hech kim yashamagan kvartiramizni bugun sizlarga reklamasini qidirmoqchimiz. Bu uyimiz Yangi Hayot tumani Yangi Darxon mahallasida joylashgan. Orientirimiz Simma mehmonxonasi bo'ldi. Bu uyimiz 16 qavatli novostroykani 7-chi qavatida joylashgan. Uyimiz 3 xona 73 kvadrat metrdan iborat. Hozir men sizlarga kiruvishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvish faqatno eshigimiz joylashgan. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Hamma xonalarimizga sifatli, chiroyli eshiklar ham o'rnatilgan. Uyimizda kosmetikchi remontdan chiqqan, devorlarimizga mushi emulsiya ishlatilgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa, obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafil qilingan. Bu yerda bo'lsa oshxonamizda joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bu yerda bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizni hamma mebel texnikalari qoladi. Mana shu ko'rib turgan hamma mebel texnikalar qoladi. Uyimizni hamma xonalariga sifatli romlar ham o'rnatilgan. Uyimizni pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzelimizdagi bo'lsa ko'rganingizdek kafel qilingan. Uyimizni isitish uchun sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda zal joylashgan. Uyimizni hattoki lyustralargacha o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa spalnyamiz joylashgan. Uyimizda hozir aytib o'tganimdek hech kim yashamagan. Bu yerda ham spalnyamiz joylashgan. Bu xonamizni o'zini balkoni ham bor. Hozir chiqib ham ko'rsatib o'taman. Bemalol kofe ichib dam oladigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi va manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Juda fayzli xonadon bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib, sizlarga mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizni tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mana shunaqa chiroyli qilib asfalt ham qilingan. Bu novostroykamizni o'zini bolalar maydonchalari, zelenoy zonalari va besedkalari ham bor. Shunda uyimizni orqasida bo'lsa maktab va bog'chamiz joylashgan. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyada qoldiringlar.